Erkin Asiyanın xabarlariga asoslanganda Şinjan gazetining Uyg'ur bo'limidan 4 nafar mudir va bosh muharrirning atalmış 200-limechilik jinoyati bilan tutuqlanganligi aniq bo'ldi. Jinoyatni Xitoy qonun organlari tarafidan emas, balki Şinjan Uyg'ur avtonom rayonlik Qartukum intizom tekshirish komitetining tekshirishi va qarori bilan bekitilgan ekan. Ma'lum bo'lishicha, bu 4 nafar xodimning tutqun qilinishi 7-oyning 4-kuni Şinjan Uyg'ur avtonom rayonlik intizom tekshirish komitetidan bu gazetxonaga kelgan xizmat guruhining tekshirishidan keyin boshlangan. Tekshirish guruhi xizmat boshlab 3 haftadan keyin bosh muharrir Ilham Vali, 1 haftadan keyin Mirkamil Abdumat, Mamtimin Obul va Jurat Hojilarni tutib ketgan. Xitoy kommunistlari Uyg'ur mozorligiga tajovuz qildi. 2 yildan buyon Uyg'ur elining har qaysi yezi kentlariga qadar dafn ishlarini boshqarish o'rinlarini qurib, musulmonlarning o'lim yetim va dafn ishlarini qiliblashtırishni jiddiy elib berayotganligi ma'lum bo'lgan edi. Doirlarning yaqindan buyon bu xil qiliblashtırib boshqarish va tuzash harakatida rayondagi musulmonlar qabristonligiga zo'r ko'lamli o'zgartish elib berayotganligi oshkorlanmoqda. Aqsu shaharlik dafn ishlarini boshqarish punktidagi bir xodim Aqsudagi eng chong musulmonlar qabristonligi bo'lgan Yangi Avod qabristonligining butunlay boshqadan yasilayotganligini, buningdan keyin zapas yerlik setib berish to'xtatilganligini, mavjud qabristonlik doirasida butun go'rlarning yer ostiga qarab qo'linib, 3 qavat qilib yasilishga boshlaganligini bildirdi. Fransiya Davlat Mudofaa ministri Ferolanis Parli Rossiya sunniy hamrasining Fransiya va Italiya hamkorlashib qo'yib bergan harbiy sunniy hamrasiga josuslik niyatida yaqinlashganligini bildirdi. Iroqning janubidagi Basra shahrida bir guruh namoyishchilar Eronning elchixonasiga bostirib kirib o'q otdi. Voqea yuz bergandan keyin Eron taraf darhol chegarasini taqatdi. Iroq taraf buningga tushuntirish berib, voqeaga nihoyat afsuslanganligini bildirdi. Yaqinqi 50 yilda o'qish yezishini bildiganlarning soni ko'payayotgan bo'lsa-mu, yana 750 million kishi savodsiz ekanligi, bularning 3dan 2si ayollardan tashkil topganligi aniqlandi. Birlashgan Millatlar Ma'rifi, Madaniyat va fan texnik tashkilotining sonliq ma'lumotlariga asoslanganda, bu 50 yilda butun dunyo bo'yicha yoshlarning savodli bo'lish nisbati ko'rinarli holda oshgan. Murojaat. Atrofimizdagilarning ichida savodsizlar bo'lsa, ularga yordam qilib savodsizlikni tugataylik.